Qanaqa ximikati yo'q. Qaranglar, mana, 23 xil vitamin и минералы, обогащено, королевский желе si bor и acerolasi bor. Mana, GMOsi yo'q deyapti. 15 ta полный порция, to'liq 15 ta porsiyada bu. Так, mana, skrinshot qilib o'qib olsanglar, mana, состав ida nimalar bor, hamma vitamin bor. Mana, vitaminlari, minerallari. Bir kunda sizni organizmingizga nima kerak bo'lsa, kunlik, sutkalik vitamin. Bu kista, miomani o'stirib yuboradigan darajada bo'lmaydi buni vitamini. Bir kunlik, суточный vitamin. Mana, bir kunda organizmimizga qancha vitamin kerak bo'lsa, ana o'sha vitamin bor buni состав ida. Xullas, sog'lom, figuranglar chiroyli, энергичный bo'lishni xohlasanglar, hamma.